Amerika ovozidan mobil salom. Jazirama Vashingtondamiz. Hayit Ramazon hayiti O'zbekistonda xush xabarlar bilan boshlangan edi. Prezident 200dan oshiq mahbusni af etdi. Ularning ayrimlari ozodlikka chiqdi, ozodlikka chiqmoqda. Ayrimlarning jazo muddati qisqartirildi va juma kuni biz o'zimiz O'zbekiston hukumatı xorijdagi vatandoshlar bilan hamkorlikka qanchalik tayyor ekanini aks ettirib 7 bo'limdan iborat dastur ishlab chiqqan va uni omma e'tiboriga havola eta boshladi, jamoatchilikni jalb etmoqchi, muhokama qilmoqchi deya xabar bergan edik. Shanba kuni O'zbekistonda uzoq yillardan beri panjara ortida bo'lgan siyosiy mahbuslardan biri Dilorom Abduqodirova ozod etildi. Bu ayol Andijon voqealaridan keyin vatanni qochqin sifatida tark etgan, keyinchalik Avstraliyada siyosiy boshpana olgan va oradan yillar o'tib farzandlari oldiga qaytgan va mana shu qaytganida aeroportdan uni hibsga olib sudlashgan va dastlab 10 yilga ozodlikdan mahrum etilgan, undan keyin esa 8 yilga yana bu jazo muddati uzaytirilgan edi. Mana shu ayol shanba kuni inson huquqlari tashkilotlari bergan xabarlarga ko'ra ozodlikka chiqdi va ijtimoiy tarmoqlarda bu keng miqyosda olqishlana boshladi. Umuman o'tgan 2 yil ichida O'zbekistonda inson huquqlari bobida oldinga tashlangan qadamlar xalqaro maydonda olqishlanib kelmoqda. Lekin kecha yakshanba kuniga borib boshqa bir xabar ham tarqaldi. O'tgan hafta O'zbekistonga oradan 25 yil o'tib vataniga qaytgan o'zbekistonlik AQSh fuqarosi 46 yoshli Zokir Aliyev Qashqadaryo viloyatidagi o'sha qishlog'iga borib ota-onasi bilan endi ko'rishib o'tirganida organlar tomonidan olib ketilgan va bir necha soat davomida undan darak bo'lmagan, ya'ni uning qanday maqomda, qanday bir asosda olib ketilgani haqida ma'lumotlar bo'lmagan va mana bugunga kelib, ya'ni dushanba kuni 18-iyunda Davlat xavfsizlik xizmati uning taqdiri haqida qisqacha bayonot berdi. Bu O'zbekiston Milliy axborot agentligi tomonidan tarqatildi. Ya'ni haqiqatan ham AQSh fuqarosi bo'lgan Zokir Aliyev haqiqatan ham hibsda va u terroristlarga aloqadorlikda gumon qilinmoqda. Zokir Aliyev O'zbekiston fuqarosi emas va bilishimizcha uning advokati bor hozir oldida, lekin avvalambor inson huquqlari tashkilotlari, umuman Amerika tomon ham beradigan savol shuki, xo'sh, uni so'roq qilish uchun, uni savolga tutish uchun qanday asos bor edi o'zi degan. Chunki Zokir Aliyev O'zbekiston hukumati tomonidan viza bilan ta'minlangan, ya'ni AQShning O'zbekistonning Vashingtondagi elchixonasi, ya'ni konsulligi unga viza bergan, uning O'zbekiston fuqarosi emasligi tan olingan O'zbekiston hukumati tomonidan va yaqinlarining uni yaxshi biladigan manbalarning bizga aytishicha, Zokir Aliyevning asl niyati O'zbekistondagi vaziyatni o'rganish, balki u yerda o'ziga xos bir investitsiya qilish va umuman balki kelajakda vatanga qaytish bo'lgan. 2014-yilda AQSh fuqaroligini olgan Zokir Aliyev va uzoq payt O'zbekiston fuqaroligidan chiqishni xohlamagan, chunki o'sha azaliy orzusi do'stlarining aytishicha vatanga qaytish bo'lgan. Zokir Aliyevni vatandoshlar ko'pi juda yaxshi biladi. Men o'zim ham shaxsan 2002-yillardan beri bilaman, mana shu Vashington poytaxti atrofida yashagan, shu yerda faoliyat olib borgan, muxolifat bilan hamkorlik qilgani ma'lum. Kecha Zokir Aliyev hibsga olindi deganda uni biladiganlarning xayoliga, masalan mening ham xayolimga balki mana shu muxolifat bilan hamkorligi sabab ham so'roq qilinayotgandir degan bir o'ylar kelgan edi. Lekin mana hozirga kelib bildikki, u terrorizmda gumon qilinmoqda. Aytish kerak, bu gumon, uni hech kim hali aybdor deb topgani yo'q va xush xabar shuki advokati bor. Amerika hukumati hali bu borada og'iz ochgani yo'q, lekin mana men o'zim bugun kun bo'yi Amerika tomon bilan ham bu haqda gaplashishga harakat qildim va yaqin orada AQSh elchixonasidan, umuman Vashingtondan ham bu borada biror bir bayonot chiqib qolishi mumkin va Amerika tomon nima deyishi mumkin. Amerika tomon albatta o'z fuqarosining huquqlari himoya qilinishini talab qiladi, ko'proq ma'lumot so'raydi va allaqachon O'zbekiston va Amerika orasida bu borada mana shunday bir ma'lumot almashish jarayoni boshlangan bo'lsa ham ajab emas. Odatda bunday hollarda diplomatik korpus shoshmasdan xabar beradi. Endi O'zbekistonning Vashingtondagi elchixonasi bu jarayonga aralashmaydi, chunki ish O'zbekistonda davlat xavfsizlik
xizmati iznida ekan, hatto O'zbekistondagi boshqa organlar ham, masalan, Adliya vazirligi, Ichki ishlar vazirligi bu borada hozircha hech narsa demay tursa kerak. Albatta, bu bizning talqinimiz, chunki O'zbekistonda mana hozirgacha davlat xavfsizlik xizmatidan tashqari hech kim bu inson taqdiri haqida biror bir bayonot bilan chiqqani yo'q. Ijtimoiy tarmoqlarda bu qizg'in muhokamada vatandoshlar o'ziga xos vahimada, chunki Zokir Aliyevga viza berilgan va mana shunday tarzda vatanga qaytishni, uzoq yillardan keyin borib vatandagi vaziyat bilan tanishishni xohlab yurgan vatandoshlar juda ko'p va ular har safar O'zbekistonga kimdir borib kelganida, eson-omon borib kelganida ularning umidi yanada oshadi va ular ham mana shu yo'ldan borishni xohlaydi. Konsullikka viza uchun murojaat qilayotganlar juda ko'p. Ayrimlar O'zbekistondan fuqarolikdan chiqarib yuborilganini mana shu jarayonda bilib oladi va viza olib bo'lsa ham borib kelayotganlar ko'p. Lekin O'zbekiston hukumati biz vatandoshlar bilan yaqindan ishlamoqchimiz, vatan sizga ochiq deb eshikni ochyapmiz deb turgan bir paytda, bu masalani muhokama qilayotgan bir paytda, masalan, Zokir Aliyevdek vatandoshning borib darrov deylik o'sha organlar qo'liga tushishi va birdaniga mana shunday deylik keskin bir ayblarda gumon qilinishi albatta ko'pchilikda qandaydir bir salbiy ruhiyatni uyg'ontirgan va Zokir Aliyevni biladiganlar uning biror bir terroristga yoki biror bir terrorist tashkilotga aloqadorligini tubdan inkor etadi. U hech qanday bir taqvodor odam ham bo'lgan emas, dunyoviy qarashga ega, erkin liberal fikrlaydigan inson va oxirgi yillarda, masalan, men o'zim ham O'zbekiston haqidagi tadbirlarda ko'rib turar edim. U soliq tizimi bo'yicha mutaxassis, hisobchi, ancha tanilgan vatandoshlar orasida. Hatto bu sohada vatandoshlar bilan davra suhbatlari qilib turadigan, treninglar o'tkazib turadigan ham mutaxassis sifatida bir dog'i ketgan Amerikaning turli shtatlarida, o'zi ham turli shtatlarga bor vatandoshlarga mana shu borada yordam berishga harakat qilar edi va ko'plab aytganimdek shu Vashingtondagi tadbirlarda ko'rinib turar edi, tomoshabin sifatida, kuzatuvchi sifatida va Facebookda ham sahifasi bor. Facebookdagi sahifasiga kirib ham uning so'nggi faoliyatlari haqida bilish mumkin va qizig'i shu paytgacha deylik Amerika hukumatida bu shaxsga nisbatan biror bir taxmin yoki gumon bo'lganini bilmaymiz. U 2014-yilda fuqarolikka kirgan, ancha yillar o'tib va fuqarolikka kirishdan oldin bu yerda siz qattiq chig'iriqdan o'tasiz, elakdan o'tkazilasiz va agar O'zbekiston hukumati uni shu paytgacha biror bir jiddiy jinoyatlarda gumon qilgan bo'lsa, aynan u haqda Amerika hukumatiga murojaat qilgani haqida ham ma'lumotlar yo'q. Ya'ni Zokir Aliyev kechidan oldin ham ancha surishtirgan vatandoshlardan, O'zbekistonga borib kelgan vatandoshlar bilan gaplashgan, ulardan maslahatlar so'ragan va albatta xavotir bilan borayotganini yashirmagan, chunki 90-yillarning boshida chiqib ketgan, mamlakatdan avval Turkiyada o'qigan, Turkiyadan Amerikaga kelgan va bu yerda shundan beri yashab kelmoqda va albatta o'sha paytda 90-yillarda Turkiyada bilim olib yurgan yoshlarga nisbatan o'sha gumonlar oshganida, ularga nisbatan xavotir kuchaygan paytda Zokir Aliyev o'sha to'lqinda ham bo'lgan. Lekin mana shu to'lqindagilarning ko'pi hozir O'zbekistonga qaytib ishlab yurganini ham bilamiz. Xullas, agar O'zbekiston hukumatining bu shaxs bilan shu paytgacha biror bir muammosi bo'lgan bo'lsa, uni mana hozir o'rganyapmiz. Va aytganimdek, Amerika hukumatining ham talabi shu bo'ladiki, ertaga fuqaromiz bizning uning huquqlarini hurmat qiling va qonun ustuvorligi ta'minlansin O'zbekistonda. O'zbekistonda islohotlar bo'layotganiga Vashington ishonadi va mana shu islohotlar natijasida jamiyat erkinlashadi, adolat ta'minoti kuchayadi degan bir umid bor va albatta Zokir Aliyevning ishiga ham mana shu manzara ichida qaraladi va albatta Vashingtonda mana shu borada chaqiriqlar yoki ajab emas. Inson huquqlari bo'yicha Human Rights Watch tashkiloti ham mana siyosiy mahbuslar ozod etilayotganini olqishlab yozgan edi va uning O'zbekiston bo'yicha vakili Steve Sverlov hozir Zokir Aliyev taqdiri haqida xavotirda ekanini aytgan va uning huquqlari hurmat qilinishini, uning huquqlari himoya qilinishini talab qilib qolamiz degan bir qisqacha Twitter'da bayonot berdi. Biz jarayonni kuzatishda davom etamiz. Zokir Aliyevning oila a'zolari bilan Amerika ovozi aloqada va akasi Nurali Zokirov bilan gaplashdik va
ko'plab ma'lumotlarni uning orqali ham tasdiqlash imkoniyati bo'ldi va boya aytganimdek Zokir Aliyevni tanimaydigan odam juda kam vatandoshlar orasida va ko'pchilik u haqda yaxshigina tasavvurga ega ekanini aytadi va Qashqadaryodagi oilasi albatta Zokir Aliyevning terrorchilarga aloqador ekaniga ishonmaydi va uning o'sha endigina shuncha chorak asr xorijda yurib vatanga qaytganidan xursand bo'lib turgan oila hozir uni bag'ridan boy bergandan albatta qayg'uda. Biz bu jarayonni kuzatishda, faqat kuzatishda, balki yoritishda davom etamiz, savollar berishda, tegishli organlardan bayonotlar, tushuntirishlar talab qilishda davom etamiz. Siz bilan aloqadamiz. Vashingtondan men Navbahor Imamova va hamkasbim Shohruh Hamroh. Omon bo'ling.